Andijonda bir kelin salom salom qilaverib prezi chiqib Eski ketdi. yengilik. Labingizni botoks qilamiz. Shunda yastiqsiz uxlaysiz. Anaqa dollar kurs qatta. Nima bitta? Sevara kelsa kela qolmadi, bor odam qo'lingizni ko'tarib turing, olib qo'yani ko'rib oling. Obba. Ana Sevara keldi. Ey, men qaray, men Sevar boru, har kuni mana shunda o'tadi-yu. Rostami? Hech bir ko'ynini ola olmayapman, gapira olmayapman borib. Shuna qilib 3 yildan beri gapira olmaysan. Borib? Ashulalet. Haligi. Erkak bo'lib chiqqan bunda. Raqslar qil, ashulalet, atrofida aylan. Unaqalar hozir yoqmayapti, hayron qoldira olmayapsan unaqa ishlar bilan. Hozir qizlarga bilmayman qanaqadir harakatmi, jestmi, nima yoqadi bilmadim. Zo'r bor. Enrik Iglesias konsertda qildi. Mashinada o'tirdi, 10 ta bola bilan mashina qildi. Qizlar zal baqirib, hamma qizlar Enrike deb baqirdi. Yaxshi ko'rib qoldimmi? Voy, bitta de. Mashina shunday qildi. Sevarga o'tdi, Sevarga o'tdi, Sevarga o'tdi. Sen ne bekim olding? U menga yoqadi-yu. Mana mana. Jiddiy tur bunda. Qara o'zingni qara, to'g'ri oling. Tushundim. Nima qilish kerak? Mashina qilib bo'ldi. Mashina qilasan. Qara. Bor, tur. Ey, menga qara. Enrike, mamlaqa, mamlaqa qinagan. Haydama, xo'pdi bir sharmanda bo'lsa, mashina yuradi qiziga. Mana qot, mana qot. Plan B bo'yicha yuramiz qara. Hammaga, hamma bolaga, hammasi mashina qilsin. Yo'lida chiqqan mashina qilsin, tushundingmi? Etdim. Ha, etasan, bor voy. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bir sharmanda qilib ustidan kulinglar bularni. Ketdik rolimizni o'ynaymiz. Aha, ketdik, o'ynaylik jahon uchun. Ketdik, ketdik. Gaplar
chalib beray.